Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda ham sizga bildir to'g'risida gaplashishda davom etamiz. Darsimiz avvalida birinchi bo'lib bitta notepad'da ochib CSS faylini olaylik. Notepad++ dasturini ochdim. Mana sintaksisdan C'ni C'dan CSSni tanlab olyapman. O'sha o'tganlar deb yozaman. Federal qovushni ochib yotib, buning ichiga background image tanlaymiz mana. O'rinlasiga qo'shma olishida 10.png deb yozaylik. Bu faylni sinch ichidagi vaqtincha degan papiga saqlaymiz. Nomiga ko'rgazmali nom bersak. Mana shu joyda ko'rinib turgandek font.png fayl bor. Xuddi shu font.png faylni olib, langer degan ID qo'yilgan komponent ichiga qo'yar ekan. Langer deb biz anchor panelimizga nom beramiz. Ikki marta anchor panelga cherchi orqali anchor panelni bu joyga tashlab olaman. Uni ID'siga langer deb nom beray. Endi mana bu uchun suya bosib, tashlik tanlaymiz. Sinch ichida vaqtincha degan papkani ichida ko'rgazma CSSda mana tanlab qo'yishim bilan orqa fon o'zgaryapti. Sinchda vaqtincha degan papkaga kiradigan bo'lsak, bu joyda rasmlar bor. Bu font.png fayl ochib ko'radigan bo'lsak, bo'yiga, eniga 3 ta kattachadan iborat kichkinagina rasm. Lekin fonga e'tibor beradigan bo'lsanglar, bu fonda 3 ga 3 kattachalar nihoyatda ko'payib ketdi. CSS orqali fonga biror bir rasmni ko'rsatgan vaqtda shunaqangi samarasi kuchli bo'ladi. Fonga agar qo'l bilan rasm qo'yiladigan bo'lsa, bu fayllarni bir necha marta qo'yib chiqishimizga to'g'ri keladi, lekin agar buni CSS orqali beradigan bo'lsak, bir necha marta qo'yib chiqaveradi. Oddiy kichkina rasmni ham bir necha marta qo'yish orqali biz anchagina ishdan yutamiz. Bu joyda font.png fayl ham bor. Fondni font.1 ga o'zgartirib, Ctrl S ni bosishim bilan endi bunga qarasanglar, mana fondni rasmi boshqachaga o'zgardi. Hozir bu joyda mana font.png aslida mana bu kichkinagina rasm ham oddiy faylcha edi. JavaFX dan foydalangan holda bu joyga rasm nomini qo'yish mumkin. Juda osonlik bilan. Buning uchun PayMe'ga kiramizda importdan mediani tanlaymiz. Mediani tanlab, misol uchun sinchda vaqtincha degan papkamizga yana kelsak, rasm bor bitta. Shu rasmni tanlab, opga bemalol qo'ysak bo'ladi. Komponentlardan nusxa olishda eng oson yo'li klaviaturadan kontrol bilan D'ni bosish. Mana hozir kontrol D'ni bosdim, yana bitta nusxa oldi. Layout kategoriyaga o'tib turib, uni istagan burchagimizga bursak bo'ladi. Misol uchun rotate gacha katta qiymat berib burish ham mumkin. Mana 30 30 gradusga buriladi. Yoki bo'lmasa, mana bu sliderdan foydalangan holda mana o'zimiz istagan gradusga uni burishimiz mumkin. FXML bilan ishlagan vaqtda JavaFX builderda dastur dizaynini yozayotgan vaqtda ham umuman eng xavfsiz yo'llari bu joriy papkada turgan manbalardan foydalanish. Hozir biz ushbu dasturni yozgan bo'lsak, bu dasturimizni qarasanglar, mana mana shu yerda properties ga o'tib ko'rsak, bu rasmda mana bu joydan kelgan deb ko'rsatyapti. Endi agar biz faylni saqlab qo'yadigan bo'lsak, masalan, ko'rgazmani saqlasak, bu ko'rgazma fxml bo'ldi. Ko'rgazma fxml ga aylanishi bilan bu image da ko'rsanglar, mana bu joyda sabachkani belgisi add degani, ingliz tilida bu narsa add degan belgini anglatadi. Add degani o'z aslida da degani. Da rasm jpg bo'ldi. Joriy papkadagi rasm jpg bu. Mana bu komponentlar, mana bunisi ham joriy papkadagi rasm jpg. Keyin biz fayl menyusiga kirib, import media qilib olgan vaqtimizda bu rasmdi. O'zi avtomatik mana image view ham yasab oldi. Endi yana sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, fayl menyusiga kirib, misol uchun preferences qismini tanlasak, background image degan narsa bor. E'tibor qilsanglar, mana fondagi rasm blue grid, havorang setka. Buni agar o'zgartirib qo'ysanglar, mana neutral grid ga o'zgartirsanglar, fon almashadi. Neutral uniformga almashtirsanglar, yana boshqasiga almashadi. Xullas, bunga berilgan image ham bir necha marta takrorlanib kelgan. Xuddi mana bu joyda nuqta nuqtasida takrorlanib, butun anchor panelga yoyilib ketgani singari, bu joyda ham mana orqa foni yoyilib ketgan. Ushbu darsimizda o'rganmoqchi bo'lgan narsalarimiz shulardan iborat edi. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.